Hamma aytadi, kichkina farzandlar erka bo'ladi deyishadi, bilasizmi? Yo'q, ba'zi oilalarda ular просто bo'ladi. Mana qanday tushuntirsa bo'ladi? Shu, mana sipirgi bor, kichkina farzand ham bor, bo'ldi. Ular shu darajada kichkinaki, mana uydagi it ham undan 3 oylik kattada, tushunyapsizlar? Mana shulardan haqiqiy mard, jasoratli, shijoatli, yengilmas доставщик chiqadi. Chunki boshqa hech qaysi farzand kechqurun 1:30da ertaga ertalab olsa ham bo'laveradigan pultni batareykasi uchun magazinga chiqib kelmaydi, magazin yopiqligini bilsa ham. Magazin 2 oy oldin yopilgan. O'zbekni kichigi bo'lguncha o'ris kuchugi bo'ldi deydi. To'g'ri, u darajada emas. Chunki o'ris kuchugini tepib qo'ysangiz qamalib ketasiz. Ana o'zbekni kichigi 5 martagacha ruxsat. 5 marta обед gacha u. Hech qaysi o'ris o'zidan 1 metr narida turgan pultni olish uchun maktabda o'qib turgan itini chaqirib olmaydi-da. Erikkanidan. Lekin ana yo'q, bermayman desa, turib boshqa viloyatgacha quvlab borib urushga erikmaydi. Mana ya kichkina farzandlarchi, kiyimlar eski holatda ishlab chiqariladi deb o'ylaydi. U mayli, biror kun akalaridan so'kish eshitmasa, yangi yil o'lyaptimi deb o'ylaydi ular.